Yangi ko'ylaklar chiqishni boshladi. Matosi nima edi, aka, bular? Лён. Размер i? 48 54 gacha tushaveradi. 48 dan 54 gacha tushaveradi, birodarlar. Standart ekan. Mana, ko'ryapsizlar ahvollarini. Juda ham chiroyli. Расцветка lari o'ta ko'p. Toshlari ham har xil bosilgan ekan, a? Toshlari ham har xil bosilingan. Gucci ham bosilingan, Versace ham bosilgani bor. Hammasi bor. Narxi qancha dedingiz? 75. 75 ming. U nimachi, uzun ko'ylak? 90 ming, лён. Bir dona shu rangidan qoldi buni. Faqat shu rangidan qoldi mana. Oqidan boshqacha bular двойка, mana bu двойка lar. Bular qancha edi tepa pastlar? 55 ming. 55 mingdan bularchi? Накидка lar ham 55 ming. Bular ham 55 ming. Faqat ichkiligi o'zi bu, ustiligi. Ha, matosi nima edi bular? Selim Bayan. Selim Bayan, birodarlar. Har xil gullar bor. Kim olmoqchi bo'lsa, aralashtirib har xil qilib olib beramiz. Eng kamida 6 ta olsalang, bizni gruppaga o'tinglar. Telefon to'laga 6 ta olsalang, aralashtirib olib beraveramiz mana shularni. 6 ta eng kamida. Ko'pida qancha bo'lsa olib beraveramiz. Bu оптом narxi, birodarlar. Gruppaga to'g'risizlar, salomat bo'lasizlar.